Assalomu alaykum hammaga. Bundan oldin o'sha ikkita video zapis qildim, to'g'risi ikkalasida ham video zo'r yaxshi chiqmabdi. Уже qaytadan zo'r to'g'irlab yana boshdan zapis qilaman, to'g'risi уже miyamga chiqib ketib qoldi. 1 soat vaqtim shunaqa ketib qoldi. Demak, ne suç? Video obloshkasida ko'rganlaringizdek, bugun sizlar bilan impulsda harakatlanadigan indekslar haqida gaplashamiz. Bu GainX va PainX. Bugun mavzumuz GainX 1200 bo'ladi. Qanday qilib analiz qilamiz etakdali? Ya'ni mana bu yerda men MetaTrader platformasida shunchaki qilganman. Mishkani o'ng tomoni va time frames bo'lmay kelib bir minutlik qilib sizlarga ko'rsatib beraman. Diqqat bilan e'tibor beringlar. Bozor shunchaki yuradi, xohlagancha yuradi va bitta impuls o'tadi. Yuradi, yana impuls o'tadi tepaga. Ya'ni gain x indekslarining hammasi impuls yuqoriga o'tadi. Agarda pain x bo'lsa, impuls pastga o'tadi. Do'stlar, qaysi birida ishlashingizlarning farqi yo'q. Bu yerda bizni 1 minutlik time frame'da ko'ramiz. 1 minutlik time frame'da har bitta shamdonni ichi ko'rinadi, bilamizmi? Ammo biz buni hozir time frame aytaylik 4 soatlikka qo'yadigan bo'lsak, bozor bizga uji boshqa ideya beradi. Boshqa struktura beradi. Diqqat bilan e'tibor beringlar, uji unaqa impulslarni ko'rmaymiz. Impulslar bor, yo'q emas, bor. Lekin biz bitta narsani tushunib yetishimiz kerak. Katta time frame'da biz bozorning asosiy harakatini ko'ramiz. Kichik time frame'da esa kirishga tasdiq olamiz. Qayerdan kirishimiz kerakligini. To'g'ri, shu videoni olguncha to'g'risi manbetdi bu. Uji mashincha pastga tushib ketib qoldi. Bu вообще ko'p narsa tushib ketib qoldi. Uji miyamga ham chiqib ketyapti, to'g'risi mana ham. Xo'p, boshladik unda. O'zi GainX, PainX nima? Bu haqida men Instagram sahifamdan birinchi marta aytib o'tganman. Bular aslida sintetik indeks hisoblanadi. Demak, sintetik indeks bu sintetik indeks bu bozorda hech qanday valyutalarga qaram bo'lgan indeks emas. Qanaqadir aktiv emas, qanaqadir aksiya emas. Bozorda qanaqadir newsga, kuchli bir kuchga, masalan, deylikda mana kitlar deymiz, kuchli igroklarga nu qandaydir protsenti, lekin qaram nima uchun qandaydir protsent ekanligini aytib o'taman. Qanaqadir yangilik, dollarni qulab ketishi yoki ko'tarilib ketishi qiziq emas. Kripto bozor umuman qiziq emas. Qiziq emas. Newslar qiziq emas. Yoki bo'lmasa tilla umuman qiziq emas. Urushlar vobshe qiziq emas. Bu yerda aynan sintetik indekslarda asosan abiyom qiziq. Ya'ni kim volyum. Volyum, ya'ni kim bozor harakati asosan treyderlarni qilayotgan buy va sell analizlari va signallariga asoslangan holatda volyum. Ya'ni kim abiyom hosil bo'ladi va ushbu abiyomlarga asoslangan holatda bozor harakatlanishni boshlaydi. Ya'ni kim bozor asosan AI, ya'ni kim AI bilan boshqariladi desa ham bo'ladi, tipa robot. Bozorda qayerda ko'p abiyom bo'lsa, bozor shu tomonga qarab harakatlanishni boshlaydi. Вот. Demak, shuning uchun ham kitlar, ya'ni kim krupni igroklar katta pul bilan kirganlar, shuning uchun ham qandaydir miqdordagi protsentda ozgincha bo'lsa ham bozor harakatiga o'zgartirish kirita oladi, deyapman. Вот. Demak, biz bitta narsani tushunib yetdik. Sintetik indekslar abiyomga asoslangan holatda harakatlanadi. Faqat abiyom degan narsa yo'q. Narsani tushuninglar, ya'ni bu yerda SMC, ICT yoki klassik analizlar ham ishlab beradi. Hozir sizlarga hammasini bir-birini tushuntirib beraman. Faqat o'rni bilan, joyi bilan savdoga kirib analiz qilishimiz kerak. Masalan, ushbu harakatni o'zida men bir nechta narsani ko'ryapman. Masalan, men sizlarga hozir ham tushuntirib beraman. Demak, mana bu klassik analizdagi galava plecha. Masalan, oddiy misol. Xo'p. I
umumiy hisobda olib qaraydigan bo'lsak, mana bu yerda uchburchak ham bor mana. Qaysi tomon bu uchburchak, o'sha tomonga qarab ketadi. Oddiy narsa, oddiy pattern, klassik analizdagi oddiy pattern. Undan tashqari diqqat bilan e'tibor beringlar, standart tarzdagi trend harakat. Ya'ni kim mana bozor xuddi shunday holatda harakatlanmoqda. Buzib o'tdi mana bu trend liniyani, qaytib retestga chiqdi mana bu hudud bo'yicha, o'sha hududda reaksiya olib yana pastga tushdi. Ideal tarzdagi standart holatdagi klassik analiz. Demak, shu bozorda odatda qanday analiz qilish kerak? Bundan oldin man 1 minutlikni ko'rsatdim. 1 minutlik bizaga savdoga kirishga tasdiq olishimiz uchun kerak bo'ladi. 5 minutlik, 1 minutlik. Qolgan holatlarda 4 soatlik va 1 soatlikda analiz qilishimiz kerak. Bazaviy informatsiyaga qaytadigan bo'lsak, aytaylik trend harakati. Bu trend harakatligini qayerdan bilamiz? Ushbu harakat davomida har bir minimum va maksimum mavjud bo'ladi. Va bozor keyingi harakati davomida maksimumni yangilaydi. Qanday holatda? Maksimumga yetmasdan maksimumdan kichikroq maksimum hosil qilib pastga tushishni boshlaydi. Va mana bu minimumni mana bu hosil qilgan minimum yangilab qo'ygan bo'ladi. Bu yangilanish. Bu asosiy подтверждённый yangilanish. Likvidirovat qilingan hisoblanadi. Bu esa likvidirovat qilinmagan maksimum. Va bozor pastga tushish boshlaydi va mana bu minimum oxirgi, mana bu minimumni likvid qilgan, mana bu minimumni boshqa minimum likvid qiladi. Va natijada mana bunday holatdagi harakat hosil bo'ladi. Ushbu harakat trend harakat deyiladi. Va har bir harakatda maksimumlar pasayib ketaveradi, minimumlar ham xuddi shu tarzda pasayib ketaveradi va minimumlar yangilanish hisoblanadi, maksimumlar ham yangilanish, lekin maksimumdan masalan mana bu holatda yuqori maksimum hosil qildi degan emas, aksincha maksimumdan kichikroq maksimum hosil qildi degan va bozor pastga harakatlanmoqda degan. Xo'p, bu asosan pastga harakatlanuvchi trend. Yuqoriga harakatlanuvchi trendni esa mana bunday holatda kuzatishingiz mumkin bo'ladi. Maksimumlar, ya'ni kim bundagi harakatni teskarisi bo'ladi. Yangilanadi, likvidirovat bo'ladi, to'g'risi. Minimumlar esa yuqorilashib ketaveradi. Xuddi shu narsa shu yerda bo'lgan. Maksimum, minimum, maksimum, minimum, maksimum, minimum, maksimum, minimum. Bir xil standart holatdagi analiz va standart harakat do'stlar. Demak, bu narsani tushunolinglar. Xo'p, men bu yerlarda nimalarga e'tibor beraman? Asosan ko'zga tashlanadigan narsalarga. Bozor nega mana bu yerdan qaytdi va nimaga mana bu yerdan impuls olib keyin qaytdi? Xo'p, birinchi o'rinda men aytib bergan narsa, mana bu maksimum yangilangandan keyin ICT bo'yicha har bitta maksimum yangilangandan keyin odatda mana bu yerda qoldirib ketgan order block fairvalue gap'larga bozor qaytib keladi va o'sha yerdan reaksiya oladi. Bu narsa smart money'da ham mavjud. Ushbu holat klassik analizda order block emas, price action deb ataladi. Qolgan ICT va SMC'larda order block deyiladi. Ya'ni kim blok zakazi. Вот, shu yerda impuls bilan pastga tushib ketdi. Всё. Oddiy narsa. Endi ushbu harakat davomida bizga e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa, har bir minimumni nimaga yuqoriga ketdi bozor. Har bir maksimumni nimaga pastga ketdi bozor. Shu narsani bilib ko'rishimiz kerak bo'ladi. Demak, boshladik. Masalan, mana bu yerda maksimumlar. To'g'rimi? Mana bu yerda maksimumlar. Xo'p, endi mana bu yoqqa o'tamiz. Mana masalan, mana shu o'zida ham ancha narsa bor. Masalan, mana bu yerda yaxshigina reaksiya olgan, to'g'rimi? Xo'p, nimaga bitta reaksiya oldi? Shuni bilishimiz kerak. Keyinchalik oladimi? Ha, oladi. Mana oldi ham. Mana bitta keldi, oldi. Keldi, oldi. Xuddi shu narsa. Minimumlarga ham mana tortamiz mana. Bir necha marta kelib olgan joyi, kelib olgan joyi, kelib oldi, kelib oldi. Xuddi shu narsa davom etyapti. Demak, buni men dash davom etsam chizig'ini mana bitta oldin ham bo'lgan bu yerda reaksiya. Demak, Forex bozorida qilayotgan analizlarimizni bu yerda ham ishlatsak bo'ladi. Faqat patvirjdini olishni bilishimiz kerak. Bu 4 soatligida. Endi men 1 soatlikka o'tkazaman time frame'imni. Va bozorni sekin yaqinroq qilaman o'zimga. Xo'p, ushbu yaqin qilish davomida nimaga men mana bu yerdan sel qilsa bo'lardi dedim, ko'p joyda yo'qotib qo'ydim dedim. Tushuntirib beraman hozir. Demak, odatda bozor harakatini biz tushundik, maksimum minimum yangilanib ketadi, yetaklari bu trend harakat. Demak, men diqqat bilan aytib bergan narsam, mana bu harakat davomida, ya'ni men bitta mana o'zimni o'zgartirishim kerak ekan.
qila qolay shuni. Xo'p, masalan pastga tushdi bu maksimumda, to'g'ri? Maksimumdan pastga tushib, minimum yana chiqdi maksimum. Mana qolib ketdi. Maksimum minimum to'g'rimi? Chiqyapti yoki buni biz umumiy hisobdan chiqdi hisobida qilmasak ham bo'ladi. Nimaga deganda, mana diqqat bilan e'tibor beradigan bo'lsak, mana bu maksimum, to'g'rimi? Pastga tushish jarayonida mana buni minimum qildi va yuqoriga chiqishi unaqa zo'r chiqmadi. Lekin buni kichik holatdagi maksimum desak bo'ladi, bu range harakat deyiladi. Va pastga tushib minimum, yuqoriga chiqdi maksimum, to'g'rimi? Pastga tushdi minimum, yuqoriga chiqdi maksimum. Mana minimum, maksimum ideal tarzda. Endi ana shu joyga e'tibor beramiz. Minimum bor, minimum yangilandi. Odatda bozor tashda davom etish kerak. Lekin bozor harakati nima qildi? Maksimumni ham yangilab qo'ydi. Ushbu holat bo'lsa, ya'ni kim odatda bozor qaysi tomonga kelishidan qat'iy nazar, ham minimumni, ham maksimumni yangilab qo'ysa, mana maksimum ham minimum yangilab qo'ysa, odatda atkatidan biz dars davom ettirishga kirsak bo'ladi. Qoida bo'yicha. Prem qoida bu adashmasam, ko'p joyda QM pattern deb ataladi. Klassika nazar bo'yicha QM pattern deb ataladi. Va bizga bayga kirishimizga sabab bo'lishi kerak. Demak, mana bu yerda qanaqadir hudud bo'lgan bo'lishi kerak yoki fermerligi yoki order block bo'lishi kerak. Yoki bo'lmasa, do'stlar, bizga tanasi bor va soyasi uzun bo'lgan shamdon kerak. Pastki tomonda bo'ladimi, tepa tomonda bo'ladimi? Farqi yo'q. Xo'p. Xuddi shunaqa shamdon kerak, nimaga deganda bu order block hisoblanadi katta time frame'da, kichik time frame'da press action hisoblanadi va masalan hozirda 1 soatlik turibdi. Bu holatdagi shamdon bo'lsa, bu 15 minutlikda to'rga bo'lganimizdan keyin bu ketma-ket holatdagi shamdonni hosil qilib beradi bizga. Shu holatdan keyin bu order block esa beradi degan. Xo'p, endi maksimum yangilandi. Mana mana bu yerdagi holat pastga tushishini kutishimiz kerakmi? Mana pastga tushyapti. Bizga sabab bor bozorga kirishimizga. Xo'p. Bizda shamdon soyasi bor. Undan oldin esa svechanning определённости bor. Ya'ni mana bu yerda e'tibor beringlar. Mani kirishim mumkin bo'lgan eng zo'r zona aynan shu bo'lardi. Ya'ni kim mana bu birinchi kirish zonam bayki, mana bu mana ikkinchi kirish zonam bo'lardi. Stop zos mana bu bo'lardi. Agarda bozor bu yergacha kelmasdan sekin reakt olishni boshlasa, demak men stop lossimni mana bu yerga ko'chirib qo'ygan bo'lardim. Ideal tarzda ishlayvergan hudud va bozor ko'rib turibsizlar, zo'r yuqori yurdi. Take profit odatda atkat bo'lgan maksimumgacha va bundan oldingi maksimumgacha bo'lishi kerak. Aynan mana bu yerda. Xo'p, bozor nimaga darsga chiqmadi? Sababi hozirgina mana bu yerda aytgan narsam, ya'ni kim shamdon agarda soyasi tanaga nisbatan uzun bo'lsa, odatda 0.5 uni enter zonasi hisoblanadi, ya'ni kim kirish zonasi hisoblanadi. Nimaga? Agarda ushbu holatdagi holat ana shunaqa shamdon bo'lsa, bozor pastga harakatlanayotgan bo'lsa, bozor qaytib kelganda birinchi kirish zonam va ikkinchi kirish zonam bo'ladi. Aynan soyasini 0.5, ikkinchi kirish zonam bo'ladi va stop lossim maksimum bo'ladi. Agarda xuddi shunaqa shamdon hosil bo'lgan va yuqoriga harakatlanayotgan bo'lsa, qaytib kelganda birinchi kirish zona soyasi 0.5, ikkinchi kirish zona stop loss soyasi o'zi bo'ladi. Xuddi shu holat, mana shamdon uzun, soyasi ham uzun. 0.5 bundan oldingi shamdonda svechani определённости bor. Aynan o'shani minimumga hosil bo'ldi. Ushbu holat ICT'da breaker block deb ataladi. Men oldingi videolarimda YouTube'da joylagan videolarimda aytib o'tganman, bu narsani men yetimcha blok deb belgilab ketganman. Yetimcha zona deb. Men o'zimga qulay qildim, chunki men vaqti ICT'da breaker block deb atalishini bilmasdim. Vot, i shu joydan bozor reaktor berdi tepaga. Endi mana bu holatdagi order block bor. Har doim men order block va price actionlar hosil bo'lsa, birinchi o'rinda ularni minimum, ikkinchi o'rinda 0.5 dan kirishni yoqtiraman. Sababi mana bu yerdagi 0.5 ga qarang, bizning holatimiz 0.5 dan ideal pastga tushadi. Undan oldin order blockdan o'zidan tushib edi, qaytib chiqib 0.5 dan tushib edi. Ideal va o'zini kirish zonasidan yana bir marta o'bergan reaksiya. Prosta. Faqatgina joyni bilish kerak. Xo'p, nimaga men bu yerda sell qilishimiz mumkin dedim? Sababi hozirgina aytgan shamdonim tanasi va soyasi bor. To'g'rimi? Birinchi kirish zonam, ikkinchi kirish zonam uni 0.5 bo'lardi. Stop loss o'zini maksimum bo'lardi. 0.5 gacha bormadi, birinchi kirish zonadan kirib berdi. Va undan oldingi shamga e'tibor beradigan bo'lsak, mana
suyuchani aprezinonisi ya'niki bitta suyuchani aprezinonisi bu bitta tanasi bor shamdonning soyasini ikki tomoni ham uzunligi ba'zida bu mana bunday holatda ham bo'ladi shunchaki вообще kichik bo'ladi tanasi masalan mana bu yoki mana bu yana bormi birorta xuddi shu holat suyucha не aprezinonisi ya'niki aniqlab bo'lmas shamdon deyiladi вот и mana bu yerda aniqroq bo'lmas shamdonni hosil qilib berdi manga va bozor shu mashatdan seli ketadi deb o'ylagandim man o'ylaganimdek bo'ldi va bozor dalish pastga tushib berdi shuncha и mana bu yerda bizani harakatimiz bor mana biza kutishimiz kerak bo'lgan narsa bozordan mana shu holat bo'ldi hozircha hop bu gain x 1200 edi bu bir soatlikda analiz qiluvdim endi man sizlarga bir minutligini ko'rsataman bir minutlikda ko'rib turibsizlar bozor qanaqa harakatlanyapti endi bir minutlikda qanaqa analiz qilasiz buni olib qarasak masalan bir minutlikdan olib qarasak mana bunday holatda bozor harakatlanyapti to'g'rimi lekin ushbu harakat davomida ham maksimum minimum bor mana maksimum minimum maksimum minimum maksimum minimum mavjud va ushbu harakatlar davomida masalan bir daqiqa mana impulslarga e'tibor beringlar masalan uchtagina pastga tushyapti impuls chiqyapti to'rttagina pastga tushyapti impuls chiqyapti shuncha pastga tushdi lekin impuls kam chiqdi ba'zida shunaqa vaziyatlar ham bo'ladi shuning uchun ham bu narsalardan ehtiyot bo'lib shoshmasdan birinchi o'rinda bilimni oshirib bozorni psixologiyasini tushunib ana undan keyin savdoga kirishni maslahat beraman demak ushbu brokerdagi linkini man opisaniyada qoldiraman ya'ni kim GainX bor mana GainX ushbu broker faqatgina shu brokerda bor WellTrade brokeri opisaniyada bor o'tib ro'yxatdan o'tasizlar bemalol kim ishlamoqchi bo'lsa kirib savdo qilasizlar man hali yana ko'proq videoda sizlarga sizlarga joylab beraman demak bugun GainX 1200 edi 966 bor undan keyin bularni ishlab beraman sizlarga tushuntirib beraman ko'rib turganlaringizdek Gain tepaga o'tsa Pain pastga o'tadi ko'rasizlar mana impuls bilan pastga o'tgan Pain hammasida вот и do'stlar albatta opisaniyada mani telegram va instagram kanallarim bor o'tib obuna bo'lish esingizdan chiqmasin telegramda kunlik signallar beraman instagramda ma'lumotlar ko'p joyli mana video darsliklar telegram kanalimda ham indikatorlar ham signallar ham robotlarga ham kitoblarga dostup beriladi shunchaki o'tib podpisatsiya qilib qo'yish esinglardan chiqmasin albatta do'stinglarga tarqatsanglar xursand bo'laman fikringlarni kommentariyada yozinglar obuna bo'lish like bosish esinglardan chiqmasin keyingi videoda ko'rishguncha